Hacı. Mana bu kuplilar tuval tovi mana bu yon tomonda turgan kuplilar mana bu yarmigacha o'qidigu gapladigi jamlani qanaqa jam jam muzakkar salimmi yoki jam muannas salimmi yoki jam taksirmi sog'lom ko'plikmi yoki sinf ko'plikmi yozib uni birliklarini ham yozishing kerak va birinchi mashq uy vazifa. Mana shu gaplarni ko'plik shaklida yozasizlar. Va yo dars tugaganda o'chirmadim, o'zi o'chirganimda o'zi o'chardi, yoqmagan ekanman deydi. Ey. Nasib qilmabdi deydi. Hayır. Lekinchi mashi gaplarni so'zlarni hammasi qanaqa ko'pligi undan oldingi darsda jam muannas salim sog'lom ko'plikni o'tgansizlarda hammasida женский род at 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 qo'shilgani мужской род sog'lom ko'plik va siniq ko'pliklar undan oldingi darsda bor edi o'sha uchinchi dars boshida jam muzakkar salim va jam taksir mujskuy rod sog'lom ko'pliklar va mujskuy rod siniq ko'pliklar bor edi a женский rod ko'plik mana shu darsi davomi deydi ikkinchi qismi b qismi deydi a endi uchinchisida aralashtirib berganda qaysi biri taksir qaysi biri женский rod sog'lom ko'plik qaysi biri mujskuy rod sog'lom ko'plik o'shani ajratib bilgin deb o'zinglarga havola qilib bergan mana man bitta bu yerda ham hammasi jam muannas salim ekan jam taksir ham bor ekan undan oldingi darsda hammasi oldingi darsda bor so'zlarda xullas mushkur ko'plikda oxirida vav va nun una qo'shilgan bo'ladi u sog'lom ko'plik bo'ladi birligini shakli o'zgargan so'z siniq ko'plik deb ataladi o'shaning uchun ham siniq deb ataladi birligi singanda qanaqadir harflar qo'shilgan yoki olib tashlanadi harflar shuning uchun ham siniq deb ataladi ar-rijalu siniq at-tawalu siniq siniqlashlar agar mana man bitta masalan mudarris keldi buni ko'pligi qanaqa bo'ladi bu qanaqa ko'plik bo'ladi sog'lom muzakkar salim mushkur rod sog'lom ko'plik mana bunaqa qilib osoni daftaringlarga mana shu uy vazifani qilish uchun unda uchta stolbik qilib olinglarda bitta varroni uchga bo'linglar jam taksir jam muzakkar salim jam muannas salim deb yozinglarda chiqqan so'zlarni yozib ketaverasizlar jam taksir bo'lsa jam taksirga yozasizlar jam muzakkar salim bo'lsa jam muzakkar salimga yozasizlar sortirovka qilasizlarda jam muannas salim bo'lsa muannas salimga yozasizlar gap anaqasida qilmaymiz ham faqat shu tablit qilasizlar bu alohida vazifa ajratish kerak ha hop sharh ichida aytib o'tirib keltirilgan so'zlarni tablitsa qilsangiz a mana shu keltirilgan so'zlarni ha undan oldingi o'qigan gaplarda va mana shu birinchi mashqda bir xil gap bo'lsa bir xil so'z bo'lsa yana qaytarib yozib o'tiravermaysiz bo'ldi bitta yozganingizni qayta yozmaysiz ichida chiqqani yana bu yoqda chiqsa yana yozib o'tirmang bo'ldi chiqmaganini yozasiz ajratasiz sortirovka qilasiz o'shanda esingizda qoladi o'sha so'zlar esinglarda qoladi ko'pligi mayli endi hozir qayta tushuntirganim 5 minut 10 minut man o'shani yuboraman endi tushunmay qolsanglar qo'yarsizlar grant ta'limdan telefon qilishdida hozir nimaga o'qishni davom ettirsangiz onlayn o'qiyman desam ariza yozib nima qiling ishdi bar borar ekanmiz sevara telegramda tashlasangiz ham borsangiz borib yozsangiz ham bo'ladi sevara qachon borasiz
Madam. Rahmat ustaz. Rahmat ustaz. Rahmat ustaz. Rahmat ustaz.